Motor bora. Unda boshlaymiz. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum bizni tomosha qilayotgan milliy telekanalning tomoshabinlari. Bugungi yangi ko'rsatuvimiz Showbiz, uning boshlovchisi men Zara Sherinova. Mencha. Siz bilmadim, siz nima qilyapsiz bu yerda, Bobur? Bu savolni men sizga bermoqchi edim, siz nima qilyapsiz bu yerda, Zara? Showbiz deganda birinchi bo'lib tomoshabinlarimizning xayoliga men kelaman. Sizning fikringizcha? Albatta. Lekin tomoshabinlarimiz bilishadiki, show biznesining eng oxirgi shovshuvli yangiliklarini men taqdim etaman. Ya'ni Bobur Yusupov. Bobur Yusupov sizga imkon berishi mumkin. Bugungi yani, ko'rsatuvimizda ikkinchi boshlovchi sifatida faoliyat yuritasiz. Mayli, roziman. Imkon bermang, siz mendan ruxsat so'rang. Maylimi birga chiqsak, rozimisiz siz bilan chiqsam deb so'rashingiz kerak oldi. Bobur. Men o'ylab ko'rdim. Bugun kiyilmagan shlyapangiz hurmati. Sizga shunday imkon berilyapti. Keling, yaxshisi yangiliklardan boshlasak. Mayli, shunchalik chiqqis kelgan ekan men bilan birga nima ham der edik. Mayli, show biznes yangiliklardan boshlamoqchi ekansiz. Boshlang, nimalarni bilasiz? Mana masalan, kuni kecha Rayhon Ganiyeva hamda Hamdam Sobirov barchaga ma'lum hamda mashhur bo'lgan qo'shig'iga klip suratga olishdi. Nechun bu Rayhon o'zini qizil ko'ylagim sen uchun emas. Xo'p. Xo'p. Ya'ni nima demoqchisiz bu gapingiz? Bu tomoshabinlarimizga juda ham qiziq menimcha. Bu klipni butun O'zbekiston tomosha qilib bo'ldi. Bu yangilik emas. Shuni siz topgan yangilik. Mayli, oxirida gaplashamiz. Xo'p, mayli. Rayhondan boshladingizmi? Men davom ettiraman. Shunaqa oddiy kliplar haqida gapirmayman. Xo'sh, nimadan gapiramiz? Rayhonni Mozart kuyini chalganini ko'rganmisiz yoki eshitganmisiz? Rayhon hamda Mozart. Yo'q, tasavvur qilish qiyin, Bobur. Tasavvur qilish qiyin, lekin bizda shunday eksklyuziv yangiliklar olib kelish shart emas. Fantastik emas. Aniq isbot dalillari bilan, iltimos. Isbot kerakmi sizga? Mana tomosha qiling, biz isboti bilan ish qilamiz, fakt bilan. Ko'ramiz. Nimadir men chalib bering masjidda, qiziqarli bo'lsa. Shunday qilib berasizlar. Zarma, yoqdi. Bu qimmat instrument. Siz chalvasiz bunda, instrument xursand bo'lsin, Rayhon meni chalyapti dedi. Rayhondan jonli ijroda taronalar. Eksklyuziv, bunaqasi bo'lmagan. Voy, tugadimi? Film tugadi. Yana chaling. Kelishdiga? Haydalish kuyi bo'ldi bu. To'g'risi, Bobur qoyil qoldim. Kutmagandim. Bilasizmi, bir narsa qiziqtiradi Bobur. Mana 19-20-21 yanvar kunlari Rayhon Ganiyevaning Yakkaxon konserti. Uning aytishi bo'yicha bu konsert eng so'nggisi. Boshqa konsert bo'lmas ekan. Menga ham. Nega unaqa? Bu gapni aytganda, balki endi shu savolni sizdan so'ramoqchi edim. Mana endi ayollarni siz ko'proq tushunasiz-da, balki u qariligini tan olayotgandir, a, nima deb o'ylaysiz? Eh, Bobur, Bobur. Ayollarning eng gullagan davri bu 40 yoshdan keyin boshlanadi. Sababi nima ekan? Sababi menimcha yana bir variant bor, Bobur. Bu PR bo'lishi ham mumkin. To'g'ri. Bu muxlislarni konsertga jalb qilish maqsadida. Endi buni vaqt ko'rsatadi. Kecha men Rayhon bilan suhbat qilib keldim. Konsert oldida har kun kechayu kunduz repetitsiya bilan band. Hozir raqqosalar, sozandalar jonli ijrodagi chiqishlari bor ekan Rayhon. Hatto jonli ijro. Albatta biz suhbat qildik Rayhon bilan. Bilasizmi qanday savol berdim? Sizdan o'zi qachon tayinli bir savol chiqqan? Qovun tushirib keldingizmi? Endi o'sha qovun tushirishim bilan mashhurman o'zi. Qani ketdik. Qalaysiz o'zingiz? Xudoga shukr. O'zingizchi? Rahmat, yaxshiman. Qalay bo'lyapti? Nega yuzi takoy qilasiz? Yuzim yaxshi, yo'q, naborot sizni ko'rib men hozir shunaqa xursand bo'ldim. Men ham xursand bo'ldim. Siz charchagansiz. Assalomu alaykum. Men? Yo'q. O'tirib olsak-chi, keling. Mana shu yerda baraban bor. Bitta konsertingizda o'zingiz baraban chalgansiz, bilaman.
hozircha chal bermasa ham o'sha yerda o'tiramiz lekin. Meni qutqaringlar. Mening yonimda O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Rayxon va ularni bo'yinlarida ham R harfi ko'rib turganingizdek, men o'zimni sevaman degan joylaridan qalay bo'lyapti o'zi repetitsiya? Xudoga shukr. Qilamiz, harakat qilamiz. Umid qilaman, chiroyli bo'ladi. Inshaalloh, Xudo xolasa. Albatta bunga biz ham ishonamiz, chunki Rayxon necha marta konsert bergan bo'lsa ham zo'r bo'lgan. Maza qilishgan va bu safar ham to'g'risini aytaman, Instagramda ko'ryapman, ertayu kech mana shu zalda repetitsiya bilan band. To'ylarga borishga ham vaqt bo'lmayapti, yo'q, boryapti lekin. Почти olmayman. Biz hozir mana bu yerda ro'yxatni ko'rib qoldik. Voy, Rayxon hamma narsani yashirishga harakat qiladi, nimaga unaqa? Shunaqa. Mana o'zim ko'ray. Yo'q, bu sir. Faqat komanda bo'ladi. Nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi, atak bu sir. Men o'zim ko'r. Bilmaydi keyin. Men ko'ray? Yo'q, sizga ham bo'lmaydi. Xo'p, mana mayli, mandan Rayxon shlepalarni qatdan olasiz, bizga shlepa kerak degan murojaatni aytdi va 4 ta sariq shlepa so'ragandilar. Qanaqa shu? Hamma sirlaringizni bilar ekan mana Rayxon. Tumas etmeng. O'zingiz gapiring. Nima ana? Qanaqa bo'ladi? Dami. Yo'q, mana umumas, qattan tushib kelmoqchisiz konsertda. Agar etsam, o'sha qiziqarli bo'lmaydi. Menimcha aytsiz, yanada qiziqarli bo'ladi. Mayli, xo'p. Nacha tom ochadi. Vertolyot bilan. Priyam. Zalga kiraman. Bo'ladimi? To'g'ri, menda boshqacharoq taxmin bor edi, ya'ni yaqindagina klip suratga olindi va mana 12-yanvar kuni premyera bo'lib o'tdi. Xudo xolasa, xudo xolasa. Qizil ko'ylak haqidagi qo'shig'ini men o'ylamagandim metroda klip olinishini va ushbu klipni davomi tariqasida menimcha o'sha xalqlar do'stligiga metrodan chiqib kelsa kerak Rayxonsim, yo, vertolyot ekan. Metrodan chiqib kelsiz. Ashula yoqdimi sizga? O'shuq, menga rosa yoqdi. Bugun o'zi qizil kostyum kiyaman dedim, ulgurmadim sal. Siz uchun maxsus konsertga kiyib boraman. Xudo xolasa, kutaman. Nechun bu Rayxon o'zini oldi degan joyi sal e'tiborimni tortdi. Hamdamga minnatdorchilik bildiraman. Juda ham xursand bo'ldim. Ashula, men kutmagan edim shunaqa trendli bo'ladi. Shuncha prosmotrlar, men realman shokdaman. Hammaga katta-katta rahmat. Hamdamga ham minnatdorchilik bildiraman, chunki u hozirgi paytida qanaqadir hitmaker trendli xonanda deb. Nechta duet bo'ladi konsertda? Mana qizil ko'ylak menimcha kuylanadi. Bu aniq. Men aytdim-ku, hamma sirlar shlepagacha aytib beraman men-ku. Duetlar bo'ladi. Juda ham zo'r, talantli, kuchli, trendli xonandalar bilan. Lekin kim ular aytmayman. Buni o'ylab ko'ring, balki mendirman, chunki Rayxon men bilan ham duet kuylagan desam. Ha? Bo'lish mumkin. Rayxon taklif qilyapti, men o'ylab ko'ryapman desam. Kamtarman-da. Xullas, endi hozir mana suhbatga keldik-da, lekin hech narsa aytmayapsiz, Rayxon, nega unaqasiz? Voy, shuncha aytdim-ku. Hech narsa. O'zim gapiryapman, o'zim so'rayapman, o'zim javob beryapman boydan beri. Yo'q, shuncha aytdim, unaqa demang. Xo'p, yangi qo'shiqlar bormi? Bilaman, eski eng hit qo'shiqlar yig'ilgan. Ko'rib qoldim barib yashirganingiz bilan. Yangi qo'shiqlarchi bormi? Bo'ladimi? Bo'ladi.
Xudo xolisa bo'ladi. Sizga faqat anu. Sir, sir de. Keyin qiziqarli bo'lmaydi. Menimcha muxlislarimizning eng kutgan taronasi bu Qizil ko'ylagim. Aynan ushbu tarona uchun ham ko'pchilik konsertga tushishi mumkin. To'g'ri, menimcha Rayhon duetdoshlarini oxirigacha sir saqlashga harakat qilyapti. Shu sababli ham bu qo'shiq bo'ladimi, yo'qmi degan bir ochiq savol qoldirdi. Menimcha bu qo'shiq bo'ladi konsert. Menimcha ham bo'ladi. Shu o'rinda aynan ushbu qo'shiq haqida yana bir ma'lumotga egaman, Bobur. Aynan ushbu Qizil ko'ylagim taronasi YouTube Music Global Charts reytingida 25-chi o'rinni dunyo miqyosida tasavvur qiling. Hatto 2010-yilda Shakiraning Waka Waka qo'shig'i 43-chi o'rinni zabt etgan edi. Bizning ijodkorlar esa 25-chi o'rinda olg'a. Dunyo bo'yicha bu reyting tasdiqlanadi va hattoki Despacito qo'shig'i ham 67-chi o'rinni olgan. Tasavvur qilyapsizmi? Bizning Rayhon va Hamdam 25-chi o'rinda. Siz ham ancha narsa bilarkansiz, ha? Ko'p ma'lumotga egaman. Hali qirralarimiz sekin-sekin ochiladi, Bobur. Qirralaringizni ochib boring. Sabr qiling. Bobur, shu o'rinda duet haqida gapirdingiz. Rayhon Hamdam bilan dueti bor. Yana qaysi ijodkorlar bilan duet kuylagan? Rayhon o'zi duet kuylamagan xonandasi, deyarli yo'q desak ham bo'ladi. Barcha trenddagi mashhur xonandalar bilan kuylagan va qolaversa Yulduz Usmonova bilan ham duet kuylashni juda istar ekan Rayhon, ammo Yulduz Usmonovaga bu haqda aytishni uylar ekan, bilasiz. Demak, biz ko'rsatuvimiz orqali bu ma'lumotni Yulduz Usmonovaga yetkazamiz. Yetkazamiz. Lekin bir ijodkor tasavvurimda agar bular ikkalasi duet kuylaganda zo'r qo'shiq chiqqan bo'lar edi, yani. Bobur Shohruxxon bilan. Esingizda bo'lsa, hurmatli tomoshabinlarimiz ham bilsa kerak, Shohruxxon bilan ham, Rayhon bilan ham intervyu qilganmiz va ikkalasiga ham xuddi shu savolni berganman. Xo'sh. Qanday javob bo'lganligi tomosha qilganmisiz? Yo'q. Keling, tomosha qilamiz. Shuncha yildan beri nimaga siz Shohruxxon bilan duet kuylaman deydi? Yo Shohruxxon yoqmaysizga? Voy, nimaga? Qarang, taklif qildi meni. Уже где-то давай дуэт этилу. Ма хар доим хоп дедим. Может, Худо холоса болады. Ман бу саволни Шохрухонга ҳам берганман-да. Хоп, ну-ка қизиқарлиман да. Райхон билан бизни анчадан бери дуэт қилиш ниятида. Ман ҳалигача қўшиқ қидираман Райхон билан, мисол учун билли ўша дуэт қилгим келади. Лекин у қўшиқни Madidi, yuring o'zingizga yoqqan narsani birovga ro'y ko'rishingiz kerak, to'g'ri? O'sha narsa bo'lmayapti. Nasib qilsa, balkim konsertimizni etib borarmiz. Balki bitta ko'rishib o'tirib choy ichib gaplashib olarsizlar, yuzma-yuz. Xo'p bo'ladi. Shohruxxon, hurmatli Shohruxxon, davayte uchrashamiz, oshlarni tanlaymiz va etamiz. Konsertda. Va nihoyat. Men kokteylim bir sababli ishlarni qilsin endi, to'g'rimi? Bir sababli balki duet bo'lib. Kokras menda konsert bo'ladi, sizda konsert bo'ladi. Kokras etamiz. Ana endi Zaraxon, tayyor turing. Men maqtanadigan joylarimga keldim. Kimsan Rayhon, kimsan Shohruxxonni birga bir ko'rishtirib, ularni duet yaratishiga sababchi bo'lgan inson. Siz sababchi bo'lgansiz. O'sha menman, qatti ko'rsak agar sizga Bobur. Maraka toping, siz bo'lmaganingizda duet bo'larmidi? O'shandan keyin duet bo'lib ketdi-da mana. Klipiga endi mani olib chiqishingiz kerak. Bo'ldi. Hayotingizda bir marotaba yaxshilik qilibsiz. Bu tahsinga loyiq. Qo'rqayapmanki, bu oxirgisi bo'lib qolmasin. Bo'lmasin, bo'lmasin. Demak, qizig'i, Rayhon bu haqda sir saqlayapti. Lekin Shohruxxon aytib o'tgan. Shohruxxon aytib bo'ldi. Demak, bu sir emas. Va hozir biz Shohruxxondan eshitamiz va shu o'rinda Rayhondan uzr so'raymiz. Rayhon bilan anchadan beri, nechidir yillardan beri duet eta olmay yuribmiz. Biz ular ham tayyor, men ham tayyorman, lekin qo'shiq chiqmadi-da. Oxiri mana topildi qo'shiq. Ularga ham yoqadigan, menga ham yoqadigan. Mana duet bo'lib ketdi endi, konsertlarimizda endi chiqish qilamiz. Tappa tayyor turibdi. Shuncha sa'y harakatlarim, bergan savollarim zoyiga ketmabdi. Xursandmanman juda ham sizga duet etayotganingizdan. Shohruxxonning ijodini juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Juda ham talantli, kuchli san'atkor. Xuddi siz kabi
Xullas o'rtoqlar, eng qiziqarlilari va albatta hamma sirlar ochiladigan kun bu 19-yanvar bo'ladi. Hamma sirlarni ochib tashlaymiz. Keyin o'sha 20-21 da tasavvur paydo bo'ladi sizlarda nima tomosha qilishingiz haqida. Va 19-da lekin aytib qo'ying, hamma sirlarni kelib o'zim ochib televideniya orqali ko'rsatib, mana Rayhon mana shu vertolyotdan tushib keldi. Xullas shunaqa. Liboslarni ko'rsatamiz. O'shanda hozir baribir aytmaydi. Shaxsan kirib, garderobni ko'ylaklarni bitta-bitta ko'rsataman. Bunaqa qilmaydilar. Nega hamma narsadan uyalaverasiz? Yo'q. Bizda 19 mas-ku, 20-21 bor-ku. Biz birinchi kuni boramiz. 3 kun ham boramiz. 3-chi kuni keling. Hammasini ko'rsataman, tushuntiraman. Iltimos. Bo'ldi, kelishdik. 21-da hamma sirlarni ochamiz. Ungacha siz oldinroq ko'raman desangiz, 19, 20, 21 ham kelinglar, chunki konsertdan keyin men hamma sirni ochaman. Hamma sirni kelib jonli tarzda Xalqlar do'stligi san'at saroyida tomosha qilasiz. Kelishdikmi? Bobur, menda bir ajoyib yangilik bor. U yangilikni aytmasam bo'lmaydi. Tomoshabinlarimizga ham qiziq, mening ham shaharim Yulduz Turdiyeva onalik, ya'ni qiz farzandlik bo'ldilar. Biz ham tabriklaymiz. 3-chi farzand, ya'ni ularning ikkita o'g'illari bor va 3-chi qiz bo'ldi. 12-chi yanvar sanasida dunyoga keldi chaqaloq va kerak hozir to'g'ridan-to'g'ri o'zlariga qo'ng'iroq qilib tabriklasak, menimcha ozgina bezovta qilib qo'yamiz, lekin endi mayli. Menimcha ijodkorlarimiz sizdan sal. Siz joyda ko'tarmay qo'yishsa. Chaqiryapti. Xo'sh, qani, asosingiz ko'tarsinlar. Endi yosh bolali ayol ko'tarmasalar ham aytib buyurmaymiz. Ammo yuzimga o'chirib qo'ydilar. Keling, men harakat qilib ko'raman. Qani? Buxoro viloyati hurmati. İltimos ko'taring. Faqat ko'taring, sizdan iltimos qilaman, shu bolani oldiman, yuzimni yorug' qiling. Agar ko'tarmasalar ham to'g'ri tushunish kerak-da, bobo. O'zingizni oldindan. Ular band bo'lishlari mumkin. Farzandlari bilan ovora bo'lishlari mumkin. Mehmon keldi, ketdi bo'lishi mumkin uyda. To'g'ri tushunish kerak bu narsani. Zapa. Nega undan? Zara, maqtanmayın. Mayli. Xullas o'rtoqlar, biz Yulduz Turdiyevani butun milliy telekanalning ijodiy jamoasi nomidan chin yurakdan tabriklaymiz. Va tezroq ijodga qaytishingizni ham so'rab qolamiz. Oytijon, jigarjon, dile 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 jon. Bobirjon, jigarjon, dile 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 jon. Shu o'rinda yana bir Buxoro farzandi, go'zal aktrisa. Siz o'zingiz go'zalsizlar. O'zimni bo'ylabman. O'zingizga bo'lgan baholashingiz yuqori ekan. Albatta. Menga o'xshab. Kim yana bo'lishi mumkin sizdan boshqa go'zal? Aktrisa, yo xonanda. Aktrisa. Xonandalik ham qilgan. Boshlovchi. O'zini nima ish qilgan? Ham xonanda, ham aktrisa, kim bo'lishi mumkin? Sitora Farmonova. Topdingiz. Aha, xo'sh. Bu haqida qanday xabar? U haqida unchalik ham yaxshi xabar ayta olmaymiz. Ozgina yomonroq xabarimiz bor. Asosiysi uni sog'ligi joyida. Xo'sh. Faqatgina u tahdidlar ostida qoldi. Eshitdingizmi? Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlarga. Shaxsan o'zini Instagramida ko'rib qoldim. Ya'ni bir kishi ularni kuzatib yurgan ekan, tahdid qilayotgan ekan. Men ham kuzatdim aynan ushbu ma'lumotni Bobur ijtimoiy tarmoqlardan va Sitora Farmonova bilan gaplashganimda bu inson haqida qisqacha ma'lumotga men ham egaman. Hatto uy joyini, manzilini, qayerda syomka bo'layotganini hamma-hammasini kuzatib, o'sha joyda paydo bo'lar ekan. Keyingi ko'rsatuvimizda aynan Sitora Farmonovani taklif qilamiz va ulardan batafsil ma'lumotlarni, xabarlarni olamiz. Bu juda yaxshi fikr va biz Sitorani studiyamizda kutib qolamiz. Keyingi dasturimizda aniq faktlar bilan bu savollarga javob topamiz va balki menga bir intervyusda aytgandi, 2024-yilda turmushga chiqaman, faqat kuyov yo'q degandi.
Belki o'sha intervyudan keyin boyaga odam kelgandir, ha? Menimcha yangilik 2024-yilda bo'lsa kerak mendan. Yerga tegasizmi? Xudo xolasa. Rostdan kuyov bormi? Yo'q, lekin tegaman. Balki bizni ko'rib turgandir, ha, hurmatli podcha. Tezroq paydo bo'ling Sitorani hayotida. Zerikib ketdik, sochlarimizga oq tushyapti to'yini kutib. Tezlashmaysizmi? $200 kiyim tiktirib tayyor qilib turing. U intervyudan oldin bo'lgan u yigit. Lekin u yigitga Sitora Farmonova turmushga chiqishiga sal ishonmayman. U inson qanday ekanligini sizga aytib bersa, siz ham xuddi shu fikrga kelasiz. Peshanadan qutulib bo'lmaydi. Buni baxt ko'rsatadi. Xullas, hamma baxtli bo'lsin, o'z juftini topib va shu o'rinda mana sizga savol bermoqchiman. Xo'sh. Xuddi sizni ham otkazdi shunaqa taqdidli bo'lganmi va bu tahdid bo'lsa, tomlaringizgacha chiqib, mana Sitoraning tomigacha chiqibdi. Siz qanaqa yo'l tutgan bo'lardingiz o'zingiz? Bizda qonun bor. Biz himoya ostida, Bobur. Zarani aynan Zarb Talk Show'da boshlovchilik qilganligi bilinadi. 3 raqamga qo'ng'iroq qilardim. Demak, hamma o'zini himoya qilishni bilishi kerak, o'rtoqlar. Xo'sh, biz showbiz ko'rsatuvini davom ettiramiz. Yana qanday yangiliklar? Bobur, har doim sizda yangiliklar bo'lgan. Bugun sizdan eshitgim kelyapti. Bugun o'zi yangilik qilib berdingiz mana bu ko'rsatuvda chiqib, o'zi men chiqishim kerak edi faqat. Endi tiqilib oldingiz, mayli, nima ham deredik. Shunga yarasha yangilik ayting. Siz bor-ku, ana ushlabingizni osmonga oting. Siz bilan Zara chiqyapti bitta ko'rsatuvda. Bobur, yo sizga nimam yoqmaydi o'zi? Bu savolni qayerdadir eshitgandirman, Bobur. Senga nimam yoqmayapti? Senga nimam yoqmaydi o'zi? Men sizga savol berdim. Yo'q, to'xtang, savolni qo'yib turing, lekin bu savolni yana qayerdadir eshitganman. Senga nimam yoqmayapti? Endi balki sizga o'zi ko'pchilik yoqmas. Balki sizni ham yoqtirishmas. Balki emas, menimcha to'g'ri ma'lumot. Menimcha ikkinchi variant to'g'riroq. Bu savol bizni ko'pincha qiynaydi. Sizga nimam yoqmaydi yoki bo'ldi esladim Bobur. Esladim. Senga nimam yoqmayapti? Bu O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovning yangi taronasi. Albatta. Shuning uchun xafa bo'lmang. Sizga nimam yoqmayapti deb so'rab yurmang. Hatto mana Ozodbek Nazarbekov so'rayaptilar. O'zi nimam yoqmaydi deb. Men bilan suhbat qurmay qayrilib ketasan yorim. Aytgin, senga nimam yoqmaydi? Ajoyib klip va ajoyib qo'shiq chiqqan, bilasizmi? Eng qizig'ini aytaman. Biz Ozodbek Nazarbekov bilan 2022-yilning oxirgi kuni 31-dekabrda suhbat qilganmiz, aynan Milliy telekanalda. Albatta. O'shanda savol berdim. Yangi qo'shiq bo'ladimi, yo'qmi deb. Tez orada chiqaramiz degandilar. Taqdirni qarangki, o'sha chiqaramiz degan qo'shiqlari 1 yil Roppa-rosa 1 yil 31-dekabr kuni kechqurun premyera qilindi. Qarang ya, sizga va'da berdilar, qo'shiq chiqdimi? O'sha yil, yo endi menga va'da berganlar demayapman. Nima bo'ldi? Men aytmoqchi bo'lganim shu 1 yil vaqt ketib shu qo'shiqni chiqishiga demoqchiman. Hech bo'lmasa o'zingiz uchun yiliga bitta qo'shiq chiqaryapsizmi? Boburjon, qaysidir ma'noda bir hozir yaramga tuz sepganda ham bo'layapti savollaringiz. Buni ijod ahli haqiqatda bu iste'dod inson bilan birga tug'iladi. Iste'dodim bor bo'lsa, albatta u meni aslimda mavjud. Qaysi yo'nalishda ketishingizdan qat'iy nazar, iste'dod o'zini haqqini talab qiladi baribir egasidan. Maqtaning, Bobur, maqtaning. Men nima aloqam bor? Mayli, siz ayting, men savol berdim. Savol berganimdan keyin Ozodbek Nazarbekov ozgina o'ylanib qoldilar, to'g'ri, Bobur? To'g'ri savol berdi. Nega men yangi tarona yaratmayapman? Deb, mana shu taronani yaratdilar deng. Maqtaning, maqting o'zingizni. Zora, menga yoqishni boshlayapsiz. Rostdan. Mayli, ruxsat beraman endi. Bu yaxshi. Bu yaxshi. Maqtib tursangiz, mana boshqacha bo'lar ekan. Xullas, o'rtoqlar, mana shunday yangi, zo'r, sho'x qo'shiqlar hamisha hamrohingiz bo'lsin va albatta kayfiyatingiz a'lo bo'lsin. Sizlar bilan men Bobur Yusupov hamda Zara Shirinova birga bo'ldik. Issiqqina xabarlarni tayyorlab qo'yamiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha izlarim. Xayr. Omon bo'linglar. Tugadim. Bildim, tugadim. Tugadim. Voy, nega unaqa deysiz, boy, a? Nimani? Biz siz bilan unaqa narsaga kelishmadik-ku. Bobur, siz ham o'ylab-o'ylab savollarni bermaysiz-da. Shu ham yengillikmi, umi, bumi?